O'lar bo'lsam o'lib bo'ldim bu erinasidan. 18 yil chidabman, o'rtoq, 18 yil chidabman. Sizgina umrim, sizgina shodamga ketkizgan umrim. Agar hayotim qaytib kelganda, vobshe bu odamni basharasiga qaramasdim, o'rtoq. Shu gunohim uchun meni peshonamga shu odam yozilgan ekanini bilmayman. Sizgina umrim, sizgina kimlar meni olmas deya, kimlardan sovchilik emas deya menga. Ha, o'rtoq, boshqa sovchi kelmagan degansan-ku? Kim senga? Agar mana shu odamga ota-onam majburlab berib o'rmaganda, menga kazo joylardan sovchi kelgan bo'lardi. Hozir baxtli kelin bo'lib, baxtli ayol bo'lib o'tirgan bo'lardim. Ha, o'zing mana shunga tegmasam, o'zimni o'ldiraman deb uyingdagilarni qo'rqitganding-ku. Sen ham qanaqa odamsan? Meni dardimni yangilaysan. Ota-onam ham qutulmoqchi bo'lib, mana shu odamga majburlab meni berib yuborgan deyapman-ku. Bu jamoat puliga qattiq deganda o'lsam, o'lib ketsam deymasdim, qutulolmay yurgan. O'zing shunga tegaman deb turib olgansan. Biz bilan talashganing esingda yo'qmi? Betlaring qursin, senlar ham menga do'st bo'lmagansan-da. O'sha paytda aksalaring bo'lardi-ku. Atirgul o'rniga senga gvazdika olib keldi, bu jamoat pulga qitir deganlaringda. O'lsam deymasdim shu odamga. Senlar ham aybdorsanlar, do'st bo'lmay o'ylaring. Menga kerak emasman. Hech kimga, ota-onamga ham yetishimga kerak emas, mana xudo. Ha, qalam tush qovoq qilib o'tiribsanmi? Shuncha baqirib tashlabsiz. Mana oylik tushdi, og'ini sabr qil desa, dodvoy qilib olamdi buzding. Mana, ol. Dadajon, siz ovqat yeysizmi? Ha, yeyman. Qara. 1 millionga bozorlik qilasan? 1 millioni mayli senga, 1 millioni ana o'tirishingga ishlataman. Voy dadajonisi, voy ilohi omin, ilohim ishlaringizga baraka bersin, Alloh ziyoda qilsin. Dadajonisi menga bir bergan bo'lsiz, Alloh ming qilib qayt. Mana shu duoying hozir ana ertalabki qarg'ishingning orqasidan yugurib ketdi. Mayli, yetvalar. Ha, o'rtoq, tinchmisan? Yaxshi o'tiribsanmi? O'rtoq, haliga o'tirish nima bo'ldi? Gapni aytyapsanmi? Tezlashtiringlar, bo'linglar. Meni erim ha deb so'rab yotdi. Voy, qachon borasizlar? Borgan onasi, bir dam olib kelgansan, odamsan, shuncha mehnat qilasan, shuncha xizmatimizni qilasan. Borgan onajonisi dam olib ketdimi erim? Rostdan eringmi? Baxtim butun meni. Yaxshiyam shu insonni sevib, shu insonga turmushga chiqqan ekanman. Mana peshonamga yar qirratib shu yerda bitgan. Esanlarni ering nima bola qurmisonni? Voy 1 million bera olmaydi, bo'lib qoldimi shunchalik? Voy, shuncha 1 millionlik mehnatlaring yo'qmi, xizmatlaring yo'qmi sanlarni? Bu bo'llaring. Voy, eringni yomonlab o'tiruvding-ku. Voy xudo, hech narsa qilmaydi. Ajab qilpan, xo'p qilpan. Zato erimni gapirib, gunohlarini tup qilib to'kib yubordim.